Bel. Endi men og'ir ishga ishlaganman. Oshxonada katta повар edim. Katta katta кастрюлька lar, xaltalarni shunaqasiga ko'tarib bo'lib qolgan. Kasalman deb o'zimga olmayman. Bilinib turibdi. O'zimga olmayman, shu yuraveraman. 200, 300, 250 давление ga ham ko'chaga ketaveraman ish bilan. 19-yilda ikkita, bitta 4, 5, 5, 2021 oldinda bular. Mana 6, 3,5 ana shu. Belda hammasi? Belda. O'zim ham shu belda грыжа borligi uchun qizim endi juda mazasi qochib qoldi. Men kasalman deb o'zimga olmayman. Bilinib turibdi. O'zimga olmayman, shu yuraveraman. 200, 300, 250 давление ga ham ko'chaga ketaveraman ish bilan. O'zimga olmayman. Boshim og'riydi dedim, aytdim, bilmayman, boshim og'riyaptimi, bilmayman, e'tibor qilmayman. Ketaveraman. Menda ham ikkita, hali qog'oz, ikkita грыжа. Sizda ham qog'oz. Ha, tushganlarim bor edi. Hozirda rayondan sana qaysidan tushgansiz? Buni sanasi hozir 19-yilda ikkita, bitta 4, 5, 5, keyin buyog'i ham manakay уже 2021 oldinda bular. Mana 6, 3,5 ana shu. Belda hammasi? Belda. Bel. Kelin bu bizlar oldinroq ichib yurib edi qizim. Men ikkalamiz ichib yurib edik. Bu kishi ozgina mazasi qochib nima bo'ldi? Darrov aytdik, iching, ay deydi. Iching deyman, bundan iching, mana uni surting deymiz. Ay dey, ishonsiz bo'ldi. Keyin yo'q, majbur nima qildik? 5 kun ichgandan keyin, bir 10 kundan keyin уже tikka doringizni ichdingizmi? Yo'q, yaxshiman. Siz ichmayapsiz. Har sanayman keyin. Ichmayapsiz deb urishib qo'yaman. Коробка ni ichida. Sanayman qutini, ichmayapsiz deyman. Bergan edim, shuncha bor. Shuncha bo'ldi. Shuncha bo'ldi, shuncha ichmayapsiz, bittadan ichyapsiz. Bo'lmaydi foydasi deb urishib turib gapirib turaman. Ichaman, ichaman. Rahmat deyman, katta rahmat. Shuni o'ylab topganlaringizga rahmatlar aytaman. Ishlaringizga charchamanglar, omad tilayman.